Salom do'stam. Bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Eng foydali videolar bizning kanalda. Shuning uchun like bosib, yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Men esa boshladim. Muammolaringizni hal qilishda sizga qaysi xislat yetishmayotganini bilishni istaysizmi? Unda to'lqinlardan o'zingizga yoqqan bittasini tezlik bilan tanlang va buni bilib oling. Agar siz birinchi to'lqinni tanlagan bo'lsangiz, sabr qilish qobiliyati sizga yetishmayapti. Siz ko'pincha bunga loyiq bo'lmagan narsalar haqida qayg'urasiz. Agar biror narsa cho'zilib uzoq vaqt davom etsa, sizga yoqmaydi. Lekin sabr qiling. Ba'zi narsalarni tezlashtira olmaysiz. Buni qabul qilish kerak. Bu ularning foydasiz bo'lishini anglatmaydi. Siz o'zingiz uchun yangi narsalarni o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz ikkinchi to'lqinni tanlagan bo'lsangiz, yordam so'rash qobiliyati sizga yetishmaydi. Bu siz uchun nihoyatda qiyin, chunki siz bu zaiflik deb o'ylaysiz. Siz ham boshqalarning ko'ziga himoyasiz ko'rinishni xohlamaysiz. Shuni unutmangki, atrofingizda yaxshi odamlar bor. Agar ular bilan biror narsa baham ko'rsangiz, xursand bo'lishadi. Bu ham siz uchun o'zingizga yolg'iz emasligingizni, qo'llab-quvvatlovchilaringiz borligini eslatib turadi. Va bir kun bulutlar tarqaydi, osmonda quyosh paydo bo'ladi. Agar siz 3-chi to'lqinni tanlagan bo'lsangiz, tinchlanish qobiliyati sizga yetishmaydi. Siz qiyin vaziyatlarda o'zini tuta olmaydigan odamlardan birisiz. Siz his-tuyg'ularni yengishingiz mumkin, ammo ko'pincha g'azablanasiz. Ba'zida ularni ifoda etish foydali bo'ladi. Agar kerak bo'lsa, yig'lang. Bu sizga osonroq bo'lishi uchun, ammo buni boshqa odamlarga ko'rsatmang. Negativligingizni tashlaganingiz ma'qul. Agar siz odamlar orasida bo'lsangiz, gapirishdan oldin tinch joyga borish yoki chuqur nafas olishga harakat qiling. Tinchlik va his-tuyg'ularingizni nazorat qilishni rivojlantiring. Agar siz 4-chi to'lqinni tanlagan bo'lsangiz, ishonish qobiliyati sizga yetishmaydi. Siz hayotingizda hamma narsani nazorat qila olmaysiz. Ko'pincha hamma narsa biz xohlagandek bo'lmaydi. Ammo agar siz hamma narsani maqsadi borligiga ishonsangiz, hayotni noldan boshlashingiz mumkin bo'ladi. Odamlarga va yorqin kelajakka bo'lgan ishonchni yo'qotmang. Sizni albatta yorug' kunlar kutmoqda. Siz taslim bo'lmasligingiz kerak. Xo'sh do'stim, siz qaysi to'lqinni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh do'stim, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kommentariyadagi manzil orqali esa Telegram kanalimizga o'tib qo'ying. Sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.